Alo, aka. Qanaqa Aziz aka? Kim bilan gaplashyapsan? Kursdoshim. Hech qanaqa kursdoshing emas, olib kel bu yoqqa. Alo, kimsan? O, man opasiman, o. Opa, kursdoshim. O, singlimni qayerdan taniysan, o? Menga qarang, o, Aziz aka, makillama. O, bakoyni issig'idan bitta beraman, ovqatsan, tushundingmi? O? Aziz aka, e'tibor bermay, qo'shni bu, qo'shni. Aziz akangga qo'shib ham hozir. O, lokatsiyang qayerda, qayerda turasan? Viloyat, qishloq, tuman, MFY, tez et, o'zim hozir borib basharingni buzib qo'yaman, tushundingmi? Singlim boshini. Opa, jonimga tegsiz, mani shaxsiy hayotimga aralashmang. E, bor, зарядчик olib chiqdi. Telefonni qistir, qistir, tez qistir. Qayerda turibman deding? E, tarjima holingni ayt, nechinchi yil tug'ilgansan? Soat necha yil tug'ilgansan, o? Opa, jonimga tegdingiz. Ha. Ha. Nima, ha, bering telefonni. Aziz aka. Aziz aka emas. Pochcha de. Nima? Alo, to'yga ZAGSga jentrani gaplashaylik. Yar yar yarani yar yaringdan o'rgil.